bugün moda degan bir baloga yoshlarimiz ergashganidan yirtiq shimni kiyishlik obro'li insonni holatiga chiqarib qo'ydi. Yirtiq shimni kim kiygan? Yomonli shimni kim kiygan? Kiyimi yo'q inson kiygan. Ikkinchi kiyimi bo'lmagani uchun titilib ketgan shalvarni kiygan, ko'ylakni kiygan. Bugun qimmat shim yirtiq shim hisoblanadi, bilasizmi? Eng qimmat. Uyalmasdan musulmonman degan o'zbek yigitlari shu shimni kiyib faxrlanib yuribdi, tizzasini sonini ko'rsatdi. U yoqarmish insonlarga, xosatan ayollarga, qizlarga. Bu soch turmaklarini ko'ring. Birontasi bizning millatimizga, dinimizga to'g'ri kelmaydigan yoshlarimiz soni ko'payib boryapti. Men bir misol aytdim. Quloqqa zirak taqiyotganlari ham chiqyapti. Yigitlar, nima bu desa, bu moda deyapti. Qani uyat, qani g'urur, qani mardlik. Otam, onam, akam, ukam deya bugun ba'zi qizlarimiz otam-ku, akam-ku, ukam-ku deb bemalol avratlarini ochib yuribdi. Uyda shunday yuradi. Bemalol ichi ko'rinadi, tanasi ko'rinadigan kiyimlarni kiyib yuribdi. Nimaga bunaqa? Ha, otam-ku. Ye, astagfirullohi. Akam-ku, ukam-ku, amakim-ku, bu menga baribir uylana olmaydi. Demak, bunga menga mahram bu deb bemalol avratini ochib kiyinib yuribdi. Tanasini ko'rsatib yuribdi. Qani hayo? Qani ibodat?